Bugungi kunda ichki ishlar organlari tomonidan qoradori 2021 keng qamrovli maxsus tadbirlar davomida giyohvand moddalarning sotilishi, saqlanishi, yetishtirilishiga chek qo'yilmoqda. Chilonzor tumanida ichki ishlar vazirligi, jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari hamkorlikda olib borgan tezkor tadbir davomida shubha uyg'otgan Mashal ismli fuqaro boshqaruvida bo'lgan Spark avtomobili ko'zdan kechirilganda giyohvand modda borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida olib qo'yilgan. O'tkazilgan sud kimyoviy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, mazkur modda giyohvandlik vositasi va gashish nomli turga kirishi aniqlanib, mazkur giyohvandlik vositasining vazni 597 gramga tengligi aniqlangan. O'tkazilgan tergov harakatlari davomida Mashal ismli shaxs o'z ko'rsatmalarida mazkur giyohvandlik vositasini o'z tanishiga 6000 AQSh dollari evaziga sotmoqchiligi aniqlangan. Bundan tashqari, Mashal ismli shaxsning yashash manzili ko'zdan kechirilganida uning xonadonida sheriklari Mahamajon va Kozimjonlar ham qo'lga olinib, xonadon xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilib, ushbu xonadonda 386 gramga teng bo'lgan gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib olib qo'yilgan. Jinoyatga aloqador barcha shaxslar qo'lga olingan. Zahri qotilni sotmoqchi bo'lgan, cho'ntagini o'ylagan shaxslar ichki ishlar xodimlarining sa'y-harakatlari bilan niyatiga yeta olishmadi. Jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan kerakli hujjatlar rasmiylashtirilib, Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga topshirildi. Gaplashmayman, bir o'zlari gaplashgan bular. Shuning uchun biz to'liq shu aktga berib qo'yganmiz. Shaxsiy berganimiz 500 dollar, buni berish kerak edi. Uni qayerdan olganini men aniq endi men sizga aytib bera olmayman. Shuning uchun o'zlari gaplashgan, biz ishi turgan joyini aytdi, mana shu yerdan shuni olib shu odamga berib qo'yasan deydilar. Bilmayman, adashib qoldim. Shunday vaqtga keldiki, shu pulga zariqdim qattiq holatda. O'zi umuman bu ishni qilganimdan afsusdaman. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi.